Assalomu alaykum. Tanlovimizning 6-qismida Kanada 289 ta ovoz to'pladi va g'olib bo'ldi va men hozir ushbu davlatda o'qish afzalliklarini sizga aytib o'taman. Kanadada o'qish sifati ustidan qattiq nazorat olinadi va ta'lim jarayonida o'z bilimlaringizni amaliyotda qo'llash imkoniyatiga egasiz. Ya'ni nazariya va amaliyot ularda teng olib boriladi va ushbu davlat tomonidan beriladigan diplomlar esa xalqaro tan olinadi. Kanadada yashash va o'qish xarajatlari ingliz tilida so'zlashadigan boshqa davlatlarga nisbatan ancha past. Universitetlar sizga ko'pgina xalqaro dasturlarni taklif qiladi va siz turli xil chegirmalarni yutib olish imkoniyatiga egasiz. Va hatto yillik to'lanadigan kontrakt to'lovini ham oyma-oy to'lash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kanadada barcha talabalar o'qish davomida ishlash huquqiga ega. Aksariyat talabalar ish topishda hech qanday muammolarga duch kelmaydi va hatto universitetni bitirgandan so'ng esa siz ushbu davlatda qolib ishlash huquqiga egasiz. Va eng oxirgisi, Kanadada siz turli talabalar almashinuv dasturlarida qatnashib, AQSh universitetlarida 1 yil tahsil olib qaytishingiz yoki butunlay o'qishingizni ko'chirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Viza olish jarayoni esa siz uchun yanada osonroq kechishi mumkin. Kanadada tahsil olish niyatida bo'lsangiz, bizga murojaat qiling. Tanlovda adashmang va porloq kelajagingiz uchun birinchi qadamni biz bilan bosing.